rim deganda de. bir rus kishisi aytgand rim qullarni boshqa davlatlarni bosib olib qul qilib olib kelib rimda ishlatgan bu rossiya hozirgi yangi rim lekin farqi qullarni o'zi keladi bizga va bu mana shuni biz ishlab chiqqanmiz degan shu tasavvur qiling shunday qildikki o'zlari keladi rimga qullar bu demak shuni yorib chiqib ketish kerakda birlashish kerak sanoatni rivojlantirish kerak islohotlar qilish kerak yerni o'sha xalqqa berish kerakdir balki chiqib ketish kerak boyagi sha imperiyani ta'siridan shunda hech kim hech yoqqa bormaydi mana shu yerda qoladi hamma shu davlatda yashashni orzu qiladi albatta fan texnikani rivojlantiraylik ta'limni rivojlantiraylik nima uchun kichkinagina singapur bizdan o'n barobar boy bo'lishi kerak nima yo biz shu darajada biz abir, bir ahmoq bir l xalqmizmi noqayd bir xalqmizm o'sha haqiqatda mana bir narsani aytdingiz menga nima berdi endi hozir sen nima berding desa balandparvoz gapga aylanib qoladi lekin bunday o'ylab qarasa haqiqatan hop senchi sen seni aka ukang yoningdagi qo'shning do'stlaring hop sizlarchi masalan shu rivojlanmayotganda sizlarning ham masalan yurt zo'r bo'lib ketsa hammaning hissasi bor yurt rivojlanmasa sen chetdaman sen ham demak harakatsizlik qilgansan kimni ko'rsang shu hukumat aybdorda endi o'sha hukumatni kim saylayapti kim u o'z o'sha qo'llab quvvatlayapsan u butun xalqku nima unda nimaga xafa bo'lasan hukumata yo'q eng qizig'i o'zingni ichingdan chiq o'zingni ichingdan chiqqan o'zingni farzanding o'sha ta'limni olgan ular ham